Hop, assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. Bugun biz va'da qilganimizdek D5 renderning Pro versiyasini mutlaqo tekinga olishni ko'rsatib o'tamiz. Bunda biz D5 renderning launcheriga kirib olamiz. Launcherga kirganimizda xuddi sizda ham shunaqa oyna paydo bo'lishi kerak. Bunda biz akkauntimizga kirib olishimiz kerak, ya'ni mana bu bo'limda turgan login orqali. Loginni bosganimizda login with Google orqali kirishimiz kerak. Bosganimizda bizni brauzerga yo'naltiradi. Brauzerda sizni akkauntingizni tanlash bo'limi chiqadi. Sizda bir yoki bir nechta akkaunt bo'ladigan bo'lsa, undan o'zingizga kerak xohlagan akkauntingizni tanlash orqali kirsangiz bo'ladi. Biz shu akkauntimizdan kiramiz. Xo'p, biz akkauntimizga kirdik. Открыть приложениeni bosamiz. Ko'rib turganingizdek, biz akkauntimizga kirib oldik. Endi bu yerda akkauntimiz ustiga profil ustiga bitta bosganimizda xo'p, bizdan Get D5 for Education bo'limi chiqadi. Shu bo'lim orqali ariza topshiramiz. Hop, ariza topshirish vaqtida arizani yuborganimizdan so'ng bizdan 3 kundan 1 haftagacha vaqt ichida tasdiqlash keladi. Ular tasdiqlangandan so'ng bizni D5 renderning support bo'limi, ya'ni qo'llab-quvvatlash bo'limi oq list deydi. Ularda oq list degan bo'lim bor. Oq listga qo'shgandan so'nggina bizlar D5 renderning mutlaqo bepul versiyasidan foydalana olamiz. Bosamiz. Hop, brauzerga yo'naltirib berish kerak bizda. Brauzerga yo'naltirildi. Endi bu yerda bu bo'limda qanday qilib D5 renderni yuklash, qanday qilib Pro'ni rasmiylashtirish orqali rasmiylashtirishni ko'rib chiqishingiz mumkin. Hop, pastroqqa tushganimizda bizdan Google Forms orqali ariza to'ldirish so'raladi. Hop, bu bo'limga o'tdik. Bizdan elektron pochta manzilimizni so'raydi. Hozirgi foydalanayotgan akkauntingizda elektron pochta manzilingizdan foydalanasiz deb so'raydi. Xohlasangiz siz bu yerdan Smenit akkaunt orqali elektron pochta manzilingizni o'zgartirsangiz bo'ladi. Hop, keyingi bo'limda pastroq tushganimizda esa Do you have an edu email address? Sizdan ya'ni sizdan institutingizning elektron pochta manzili bormi deb so'raydi. Bunda bizda institut email elektron pochtasi ko'pchilikda yo'q, chunki institut elektron pochtasi hammaga ham berilmaydi. Shuning uchun biz no bo'limini tanlab, Dali bo'limini bosamiz. Ketdi. Hop, bizdan so'rayapti. Birinchi bo'limda aytayapti. Bu yerga D5 render saytida ro'yxatdan o'tgan asosiy elektron pochta manzilingizni kiriting. Bu pochta orqali litsenziya faollashtiriladi deb. Biz kiritamiz. Elektron pochta manzilimiz hozirgi, ya'ni D5 launcherda o'tgan elektron pochta manzilimizni. Elektron pochta manzilimizni kiritib oldik. Ikkinchi bo'limda your full legal name so'rayapti. Ya'ni bizdan pasportimizda qanday yozilgan bo'lsa, ism familiyamizni to'liq yozishimizni so'rayapti. Biz yozib olamiz. Hop, ism, familiya, otchество bilan birga yozilishi kerak. Hop, biz ism, familiya, otchествоmizni to'liq kiritib oldik. Keyingi bo'limga o'tamiz. Keyingi bo'limda full official name of your school, ya'ni o'qish joyingizning to'liq nomini ingliz tilida kiriting. Biz o'qish joyimizning to'liq nomini ingliz tilida kiritamiz. Siz qaysi ta'lim muassasasida o'qiyotsangiz, shu ta'lim muassasasini ingliz tilidagi nomini kiritasiz. Shu yerda qo'shimcha qilib aytib o'tishim kerak. D5 renderning mutlaqo tekin versiyasi bu ofitsialni olinadi, hech qanday VPNsiz, hech qanday proksisiz ofitsialni olinadigan dastur bu. Bunda siz institutda ta'lim olayotgan talaba bo'lishingiz shart. Nima uchun talaba bo'lishingiz kerak? Sababi bu yerda sizni to'liq ma'lumotlaringiz D5 renderga integratsiya qilinadi, ya'ni kiritib chiqiladi.
Bunda siz talabalik guvohnomangiz orqali D5 supportga arizaga kiritib tasdiqlashingiz kerak. Siz mutlaqo tekin versiyadan foydalanish uchun. Bu yerga kiritamiz. Biz institutimizning nomini. Institut nomi har doim ingliz tilida kiritilishi shart, to'liq va xatosiz. Xo'p, institutimiz nomini to'liq yozib kiritib oldik. Endi keyingi bo'limga o'tamiz. Department, ya'ni fakultetingiz nomini yozasiz. Fakultet nomi. Fakultet nomi yozildi. Keyingi bo'lim major, ya'ni muassasangiz mutaxassisligimizni kiritamiz. Ya'ni siz qaysi fakultetda, qaysi yo'nalishda o'qisangiz, o'sha yo'nalish nomini kiritishingiz shart. Hop, bu yerga yo'nalishimiz nomini to'liq ingliz tilida kiritdik. E'tibor bering, bu yerda hamma kiritadigan ma'lumotlarimiz ingliz tilida bo'lishi shart. Biz o'zbek tilida kirita olmaymiz. Keyingi bo'lim graduation date, ya'ni bizda graduation date o'qishni bitiradigan taxminiy sanangiz. Ya'ni masalan siz 2025-yil sentyabr oyida o'qishga qabul qilingan bo'lsangiz, siz 4 yil davomida shu institutda 4 yil davomida o'qisangiz 2029-yilda bitirishingiz kerak. Shunda biz bitiradigan yilimizni yozamiz. Bitiradigan yilimiz taxminan 2029 desak, oy iyul yoki iyun oylarini qo'ysangiz bo'ladi. U sanasi, oylari unchalik muhim emas. Muhimi sizni bitiradigan yilingiz. Hop, bu bo'limni to'ldirdik. Endi bizda keyingi bo'lim. Bu yerda bizdan so'raydi, hop, talabalik guvohnomangizning old va orqa tomonini bitta rasm qilib yuklang. Agar guvohnomangiz bo'lmasa, shaxsingizni tasdiqlovchi ID karta va universitet saytidagi shaxsiy kabinetingizdan skrinshot yuklashingiz mumkin. Endi bizda eng muhim bo'lgan joyi shu yer hisoblanadi. Ya'ni biz bu yerdan Hemis tizimimiz orqali shu institutda o'qiyotganimiz haqida ma'lumotnoma kerak bo'ladi. Ma'lumotnomani olib bu yerga PDF, skrinshot, rasm, u farqi yo'q, yuklasa bo'ladi. Endi biz Hemisga o'tamiz. Hamma o'zini Hemis tizimi bor, shu orqali talabalik ma'lumotnomasi bo'ladi. Shu talabalik ma'lumotnomasini biz yuklab olamiz. E'tibor bering, talaba ma'lumotnoma yuklashda siz 1 yil, 2 yil oldingi yuklagan ma'lumotnomangiz yuklanishi kerak emas. Ya'ni mana bu yerda ma'lumotnoma olish orqali yangidan ma'lumotnoma olasiz. Sana vaqtlari yangiroq bo'lishi kerak. Uzog'i bilan 1 yoki 2 oy oldingi bo'lishi kerak. 1-2 oydan oshgan ma'lumotnomalar sizni D5 renderning Pro versiyasidan foydalanishingiz, ya'ni oq listga qo'shilishingizga bu qo'shmasligi mumkin, chunki ma'lumotnoma eski deb hisoblaydi ular. Ma'lumotnoma olishni qo'shamiz. Mana bizga ma'lumotnoma berildi. 28.04.2026-yil. Mana shu yangi ma'lumotnomani yuklab olamiz. Xo'p, ma'lumotnoma yuklandi. Endi biz bu yerga ma'lumotnomamizni qo'shishimiz kerak. Добавить fayl orqali. E'tibor bering, ma'lumotnoma yuklash vaqtida fayl hajmi 10 megabaytdan oshib ketmasligi kerak. Xo'p, keyin bu yerda hozir bizda PDF qo'llab-quvvatlamas ekan, PDFimizni JPEG yoki PNG qilib aylantirib olishimiz kerak. Bunda bizga PDF to JPEG konvertatsiya yordam beradi. Vibrate file. PDFimizni tanladik. Konvertatsiya JPEG qilamiz. Skachat изображение. Xo'p, JPEG faylimiz yuklandi. Endi biz avvalgi sahifamizga qaytgan holatda fayllarimizni yuklaymiz. Mana bizda ko'rindi JPEG holatda. Faylimiz yuklanyapti. Kutib turamiz ozgina.
Fayl yuklandi, tayyor. Endi keyingi bo'limga o'tamiz. Xo'p, keyingi bo'limimizda hop, oxirgi 3 oy ichida olingan o'qish joyida ma'lumotnoma. Bunga ham xuddi shu narsani yuklashimiz mumkin. Hop, obzor. Chunki nima uchun biz bu ikkalasiga ham bir xil ma'lumotnoma yuklayapmiz? Bu yerda sizda hamma ma'lumotlaringiz bo'ladi. Pasport ma'lumotlaringiz, ism, familiya, rasm hammasi to'liq bor. Shuning uchun bizda bu muammo bo'lmaydi. Xo'p, yana bir bor ma'lumotlarni to'g'ri joylashtirganimizga, to'g'ri to'ldirganimizga e'tibor beramiz. Elektron pochta manzili, ism, familiyangiz to'liq otchestvangiz bilan, institutingiz nomi ingliz tilida bo'lishi kerak. Yo'nalish, fakultetingiz arxitektura, yo'nalishingiz to'liq, o'qish shu yo'nalishda institutni qachon bitirishingiz to'liq, ma'lumotnoma yuklandi, tayyor. Endi keyingi bo'lim. Hop. Bu yerga biz I understand and agree to D5 privacy policy, ya'ni D5 renderning foydalanuvchi shartlariga roziligimizni bildirgan holatda ha deb turib galchka qo'yamiz. Xo'p, ma'lumotlarimiz to'g'ri to'ldirildi. Endi отправить tugmasini bosamiz. Xo'p, bu yerda ko'rib turganingizdek bizda ariza to'ldirildi va ariza to'g'ri to'ldirilgandan so'ng mana shunaqa oyna paydo bo'ladi. Bunda ariza yuborganimizdan so'ng bizda uzog'i bilan 7 kun ichida arizangiz ko'rib chiqiladi va siz oq listga qo'shilasiz deb emailingizga oq listga qo'shilganingizdan so'ng elektron pochta manzilingiz orqali siz tasdiqlash xabarini olasiz. Bunda keyingi tasdiqlash xabari olingandan so'ng yana D5 renderga qaytgan holatda biz litsenziyani faollashtirishimiz kerak. Xo'p do'stlar, biz ko'rib chiqqanimizdek bizga litsenziyani tasdiqlash vaqti 7 kunga cho'zildi. Biz 7 kunda tasdiqlash kodini oldik, ya'ni D5 for education, your account is whitelist. Bizni D5 education oq listga qo'shdi. Ya'ni oq list nima bo'ladi? Bularda oq listga qo'shilganingizdan so'ng litsenziya olish huquqiga ega bo'lasiz. Xo'p, bizni oq listga qo'shdi deganda litsenziya o'zidan o'zi avtomatik faollashib ketadi degani emas. Biz litsenziyani yana qaytadan faollashtirishimiz kerak, ya'ni ariza beramiz yana. Bunda biz D5 ga kiramiz, launcherga. D5 launcherga kirganimizdan so'ng chap tarafda pastda profil bo'lim bor. Profilga kiramiz. Xo'p. Bu yerdan get D5 for education bo'limi chiqadi. Bosamiz. Kirdik. Bu yerda tanlayapsiz. Siz qaysi qurilmaga o'rnatmoqchisiz? Biz hozirgi ishlatayotgan qurilmamizga o'rnatamiz. Agarda siz shu yerda e'tibor beramiz, agarda siz notebookingizga yoki boshqa kompyuteringizga ochib turib, keyingi akkauntdan bog'layman desangiz, bu yerda katta xato qilasiz. Nima uchun? Bu yerda kompyuterni modeli, hamma dalillarni bu eslab qoladi. Boshqa qurilmada ishlata olmaysiz. Faqatgina bitta qurilmada ishlatish imkoniyatingiz bo'ladi. Vaqti kelib siz kompyuteringizni almashtirmoqchisiz, boshqa qurilmangizni ulamoqchi bo'lsangiz, unda siz alohida D5 supportga ariza yozasiz. Qurilmani almashtirmoqchiman deb. Keyin ular almashtirib beradi. Hozirgi holatda esa faqatgina bitta qurilmada ishlata olasiz. Ikkita qurilma ishlatishda iloji yo'q. Shuning uchun biz bu yerga yozamiz this device, ya'ni bu qurilmaga. Tushunarli. Endi bu yerga to'liq ism familiyamizni yozamiz. Ya'ni o'tgan safar oldingi shablonda arizada qanaqa to'ldirilgan bo'lsa, bu yerda ham xuddi shunaqa bo'ladi. Bu yerda o'zgarish bo'lmasligiga e'tibor bering. Xo'p. Men yozaman ism familiyam to'liq. Birinchi qatorga ismimizni yozdik.
Keyingi qatorda bizni universitetimizni so'rayapti, ya'ni qaysi institut to'liq yozishimiz kerak. Birinchi qatorga yozib oldik institutimiz to'liq ingliz tilidagi nomini. Ikkinchi qatorga yana endigi safar davlatimiz, ya'ni O'zbekiston. Keyingi qatorda yo'nalishimiz, ya'ni qaysi fakultet, qaysi yo'nalishda o'qiysiz. Hop, majorga yozamiz endi. Hop. Bu yerda yo'nalishimiz emas, adashimiz. Departamentga fakultetingiz yoziladi. Pastki qatorda majorga yo'nalishingiz. Hop, keyingi qator graduation. Graduationga siz qachon bitirishingiz, ya'ni shu qachon bitirasiz. Bitirish yilingizni yozasiz. Hop, keyingi qatorga ham yana xuddi shu studentlik guvohnomangizni yuklash keladi. E'tibor beramiz. Biz bu yerga faqat JPEG yoki PNG formatda yuklaymiz. Biz PDF yuklayolmaymiz. Shuning uchun hozir men PDFni yana qaytadan JPEG yoki PNG ga aylantirib olaman. Hop, ko'rib turganlaringizdek, men hozir JPEG qo'yib oldim. Yuklayman. Ikki taraflaganiga bu bemalol hammasiga shuni yuklasak bo'ladi. Chunki nimaga? Bu yerda hamma ma'lumotlar yetarli. Bizda ikkinchi taraf yo'q. Hop, keyingi qatorga bizga ham xuddi shu JPEGni yuklasak bo'ladi. Chunki bu yerda so'ralgan ma'lumotlar hammasi bitta shu rasm ma'lumotnomada yetarli. Hop, bu yerga esa nima maqsadda olayotganingizni, maqsadingizni yozishingiz kerak ingliz tilida. Yozamiz. Hop, bu yerga yozilishi kerak bo'lgan tekstni men Telegram gruppaga tashlab qo'yaman. Kanalga ham tashlab qo'yamiz. Hop, Telegram kanaldan o'tib olishlaringiz mumkin. Mana shu tekst yoza olasiz. Faqat tashlayman. Tekstda siz institutingiz nomini yozasiz. Bu tekstda bizning institutimiz o'zimizning institut nomini yozyapman. Siz o'zingiz institutingiz nomini o'zgartirasiz, xolos faqat. Buni ham ko'rsatib o'taman. Hop, keyingi qatorda ikkita galochka qo'yadigan joyimiz bor. Galochkani qo'ydik. Bitta tekshirib olamiz, hech qanday qolib ketmadimi kamchilik. Hop, bizda hozir yaxshi hammasi bajarildi. Submit. Kutamiz endi ozgina vaqtdan so'ng. Hop, successful submit. Hozircha bizda mana bu upgrade turibdi. Biz dasturdan chiqib qayta kirganimizda bu yo'qolishiga umid qilamiz. Ko'rib turganlaringizdek, bizda upgrade bo'limi o'rniga bizda biror darajaga chiqdik. Edu litsenziyasi faollashdi. Profil bo'limiga o'tganlaringizda edu deb chiqadi. Upgrade bo'limi esa bu yerdan o'chadi. Xo'p, shunday qilib tamom. Hop, yana bir eslatma. Litsenziya olingandan so'ng, faollashgandan so'ng 6 oy davomida amal qiladi. Bunda siz e'tibor bering, biror bir institut talabasi bo'lishingiz shart. Iloji boricha arxitekturaga oid bo'lsa tezroq tasdiqlash olasiz. Chunki nimaga? Bu asosan arxitekturniy dastur, o'yinlar uchun bo'ladi. Qolgan ma'lumotlar, kimda tushunmovchilik bo'lsa, profilga kirib
YouTube profilga kirsalaringiz, profil shapkasida Telegram kanal, Telegram gruppalarimiz bor. Bemalol o'tib yozishlaringiz mumkin. Qanday yordam kerak bo'lsa, hammasiga yordam berishga tayyormiz. Xo'p, hammaga xayr, salomat bo'linglar.